Tunisda prezidentning tan soqchilarini tashib borayotgan avtobus portladi. Ichki ishlar ministrligining ma'lumotiga ko'ra, halokatdan 11 kishi halok bo'lgan. Ayrim mahalliy matbuot manbalarida 14 nafar kishi halok bo'lib, 11 nafari jarohat oldi deb yozilgan. Hukumat vakillari avtobusga qurolli hujum bo'lganini bildirishdi. Avtobus portlovchi modda tufayli portlagani hozircha aniqlanmadi. Hozirda voqeaning sabablari tekshirilmoqda. Tunisda bungacha ham bir necha marotaba terroristik hujumlar uyushtirilgan. Ta'kidlab o'tsak, mart-iyun oylarida o'lkadagi chet el sayyohlarga hujum qilinib, 60 ga yaqin kishi halok bo'lgan. Undagi hujum Islom davlati jangarilari tomonidan uyushtirilgani aniqlangan. Sinay yarim orolidagi mahalliy mehmonxonaga jangarilar tomonidan hujum qilindi. Oqibatda 4 nafar kishi vafot etib, 12 nafari jarohat olgan. Halok bo'lganlarning 2 nafari politsiya xodimlari bo'lgan. Tartib soqchilarining ma'lumotiga ko'ra, voqea bo'lgan kuni portlovchi modda o'rnatilgan mashina binoga yuborilgan. Shubhali mashinani payqagan nazoratchilar unga qarata o'q otib, mehmonxonaga yaqinlashtirmasdan portlatishgan. Tartibsizlikdan foydalangan jangarilarning 2 nafari bino ichiga kirib, biri o'zini portlatgan, ikkinchisi mehmonxonaga joylashgan sudyani otib o'ldirgan. Hujum Islom davlati tomonidan uyushtirilgani aytilmoqda.